بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز برادرلار طالبلار طبابات أخلاص ماتلار إمام سيوتي رحمه الله نين طب النبوي كتابلارنا أودي ترجمة شرحلاشتا دوام اتمختمز وتكن درس مزدا دار واسطلار نين مقدار حقدا سوز يرتكن ديك بغن 18 يانوار 2021 يل مركب دار واسطلار بارسدا بعض قايتلار معلوماتلارنا كيلتر مقدا مؤلف kitobning ushbu qismida biroz oldin ishlatilishi mashhur bo'lgan dori vositalarini bayon qilgan edim dedi muallif. Shuning uchun dori vositalarini davolash borasida bu yerda to'xtalib o'tirishga ehtiyoj yo'q dedi. Shuning uchun biz shirin qaynatmalar haqida ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Bu qaynatmalar ki odatda sidrdan, lutchakdan, bodiyon va chuchuk miyaning qiyomidan tayyorlangan qaynatmalardir. Ushbu bobdagi ba'zi mahsulotlarni rus tilidagi nomlarini ham keltirib o'tsam, balki ularni tarjimalari turli xil shivalarda yoki boshqa tarjimalar ham bo'lishi mumkin. Ularni izlab yana bir bor tasdiqlash lozim bo'lsa foydali bo'ladi deb keltiraman. Это товар изготовлены из ююбы, корди, фенхеля и экстракта лакрицы deyilgan. Ююба deganda biz keltirdik, rus tilida bu yerda ikki xil tarjima kelgan edi. Bu birinchisidan sidr, sidr daraxti, kunor daraxti mevasi ham deyiladi. Ikkinchi ma'lumot bu bizdagi o'sha chilonjiydagi o'xshaydi. O'sha sidrning ko'rinishi ham bittasimon, balki ikkalasi bitta ma'noda. Bu chilonjiyda. Kordi deb odatda lutchak ham deyishadi, ba'zida oluchak shevada deyiladi. Fenxel bu bodiyon, arpa bodiyon kabilar. Lakritsa esa bu qizil miyaning bir turi yo chuchuk miya, suchuk miya ham deyiladi. Shu ma'noda bu biz bilgan o'sha shirin miyani bir turi bo'lishi kerak. Ushbu shirin qaynatmalarni tozalash uchun odatda petrushka urug'i, qizil mayiz va koriandr urug'i qo'llaniladi. Что касается сладких настоев, то в них используются сушеные абрикосы, ююба, цветок водяной лилии и сливы. Демек, ширин дамламаларга келсек, уларда одатта курутылган урек, чилонжида, су савсанынын гуллары ва олхоры колланнады. Что касается горьких отваров, то в них добавляются тамаринды и семена граната. Демек, ачык көрүнүштөгү дамламаларда эсе одатта мана бу хинд хурмасы ва анор уругу колланылады. Шулар кошулады. Что касается слабительных настоев, демек бу жерде жогоруда үзүр, отвар дегенде кайнатма эди, яны жогорудагы ширин ва ачык кайнатмалар, демек кайнатып тайланады. Настой бу дамлама, дамлап коюлады. Слабительный, демек, сүргі вазифасыны бажаруючы дамламалар ге келсек, уларге одатты Мәкке саносы ва гунавша уруғы кирады. Бинавша, екі гунавша дейлады, семена фиалки. Или мекканская сена, сенна. Буларның тасыры одатты он доны печек уруғыны кушыш білен күчейтірлады. Трагакант кушиш билан, демек, кучайтирилади. Бу трагакант ҳақида ҳам олдин айтдик. Тарағонсо ҳам деилади, ёки катиро ўсимлиги, ушбу ўсимликдан, демек, қўшилганда уларнинг хусусиятлари, таъсири кучайтирилар экан. Булар иссиқ сувда дамланади ва шакардан ўтказилиб тиндирилади. Что касается фруктовых отваров, демек, бу ерда энди мевали қайнатмалар. Бу ерда эслатиб ўтиш керакки,
mana shunday surgi sifatidagi bo'shashtiruvchi qaynatmalar halila afg'on va sariq halilani eslatib o'tishimiz kerak. Afganskava i joltava mirabalana. Ularni yoki o'rik yoki olichak bilan o'rnini almashtirsa ham bo'ladi. Demak, bu mahsulotlar ham mana shu meva biroz bo'shashtiruvchi, ichni yurgizuvchi hisoblanadi. Ularni qaynatib olsa bo'ladi va pechak hamda ravoch bilan samarasini kuchaytirish mumkin. Mana shu mahsulotlarga demak pechak qo'shish yoki ravoch qo'shish ularning xususiyatini kuchaytiradi. Что касается отваров кускута. Кускут bu yerda павелика degan rus tilida yana boshqa nomi bor. Bu zarpechak. Zarpechak deb topdim buni. Va buni bunga qo'shiladigan mahsulotlar odatda shirin miya yoki plastinka simon qo'zi qorin yoki zamborug' deydi. Mana shuning mahsulotlarini mevalarini qo'shilsa, qaynatmalarini qo'shilsa yaxshi. Mana shu kuskutga, zarpechakka. Что касается вюнка, o'sha pechakka kelsak, ularga odatda arman loyi yoki lazurit qo'shish kerak bo'ladi. Armyanskaya glina deydi. Armanistondagi loy o'ziga xos. Bu vaqtda oldingi sodda dorilarda ham aytib o'tuvdik. I lapis lazuri. Bu odatda lazurit yoki lojuvard ham deyiladi. Buxoro toshi ham deyiladi. Bu o'zida o'sha sulfat saqlovchi, sulfatli bir tosh. Ushbu lazurit mana shularni qo'shish tavsiya etiladi. Если имеется какая-либо побочная боль в суставах, demak bo'g'inlarda qanaqadir bir salbiy og'riqlar paydo bo'lsa, то следует добавить безвременник. Безвременник buni sovrinjon deb topdik. Bunda balki boychechak ham to'g'ri kelar. Uning ildiz qismi, o'sha piyozcha qismi sovrinjon deb nomlanadi deb tabiblarimiz izoh keltirishgan edi. Shu bilan birga orxideya va turbutni qo'shish kerak bo'ladi. Orxideya o'zbek tilida to'g'risini aytganda topolmadim hozircha. Sa'labiho deb rus tojik tilida keltirilgan. Arabiydan ham ushbu so'z sa'labiho olingan bo'lsa, shu so'z balki unga mosroqdir. Turpet bu turbut, turbit o'zbek tilida o'tgan darsda ham bu vaqtlar buni haqida ma'lumot keltirgan edik. Mana shu narsalarni qo'shish tavsiya etiladi. Другие добавляют манну, дымянку и эндиви в случаях, если имеется зуд или трещины. Boshqalar unga manni qo'shishadi. Mana shunday bir qichish yoki bir yoriqlar bo'lsa, mana shu narsalarni qo'shish tavsiya etiladi. Man mahsulot haqida oldin ham aytuvdik. Bu man deganda odatda xayolga o'sha man va salva oyatdagi man ajoyib bir shirin bir mahsulot keladiki, uni yahudiylarga Alloh taolo tushirgandiki, uni demak taomga qo'shsa ham bo'ladi, suyuqlik ichimlikka ham qo'shsa bo'ladi, har qanday narsaga qo'shsa bo'ladigan bir ajoyib mahsulot degan edik. Lekin bu yerda man deyilganda rus tilida ham bir shira nazarda tutiladi. Bu aytaylik tol shirasi bo'lishi mumkin. Shir xushk ham deyiladi. Bu yerda demak taranjubin deb aytaylik yantoq shakar, tuya yantog'ini o'sha shakarini nazarda tutsak, u ham shirin bir man hisoblanadi. Rus tilida manna deb mana shu shirin shiraga nisbatan aytiladi. Ar-Roziy izohida esa man qudrat holvasi deb kelgan Ar-Roziyda. Demak, mana shu man bo'lgan shira mahsulotini qo'shishadi. Dimyankani balki shohtaraga to'g'ri kelar o'zbek tilida mana shu mahsulotni va indivi. Indivi haqida oldin ham aytuvdik. Hindabo deb keltiriladi arabiyda. Bu sachratqini bir turi, sikori, salatni sikori deydi.
shu sachratqi bargi ko'rinishidan o'tgan rasmda ham qo'ygandik. Birozgina haqiqiy sachratqidan pastroq bo'yli, barglari salat bargiga o'xshab ketadi. Ammo guli uni ko'rmadim. Sachratqini ko'kimtir guliga o'xshagan gulini ko'rmadim. Sachratqi bargi, barg sachratqi barg ko'rinishida bo'lgan indivi mana shularni qo'shish lozim bo'ladi. Agar mana shunaqa qichish yoriqlari bo'lsa. Demak, miksturalar. Mikstura shunaqa bir aralashmalarga kelsak, ayniqsa yo'talga qarshi. Bu yerda ravochdan olingan miksturalar bo'lishi mumkin. Uni tayyorlashda odatda ravoch, pechak va olxo'ri shirasi yoki olxo'rining sharobi olinadi. Qiyom undan tayyorlanadi aralashma shaklida. Mana shunday qilib, demak, yo'talga qarshi miksturalar tayyorlasa bo'ladi, aralashma qiyomlar. Demak, mana shu olxo'ri soki deylik, sharbatidan tashqari uning o'rniga asal qo'shish mumkin. Asal bilan, demak, kassiya deyiladi. Xiyor shambar haqida oldinroq ham aytdik. Или рожковое дерево. Рожковое дерево bu shunday bir daraxt, jingak ham deyiladi. Mana shunga asal qo'shib, ushbu demak, olxo'ri sharbatini o'rniga mana shu mahsulotlarni qo'shsa ham bo'ladi. Xiyor shambardan yoki jingakdan. Hab dorilarga kelsak, что касается пилюль, то в их состав входят слабительные пилюли и турпет, мирабалан и вьюнок. Смешанные и используемые как пилюли размером с маленькую горошину. Демек, ушку хаб дорларга келсек, уларны таркибыге бираз бушаштыручу ше сүргі шаклыдаги хаб дорлар турбит, халила ва печак кирады. Улар манашынды аралашкан халатта кичкинагина бір нухаттай, маштай келедеген кичкинагина бір хаб дары таярланады. Al-Maruzi однажды рассказал, bir kuni aytdiki Al-Maruzi, bir kuni qandaydir men Abu Abdullah Ahmadga aytdim. Mening boshim juda og'riyapti dedim. Va u menga aytdiki, unday bo'lsa sen tanangdagi suyuqliklarni holatini mo'tadillashtirishingiz kerak. Sen mana shuni mo'tadillashtirgin. Va qo'shimcha qildilarki, bu holating sening mizojingni qurishidan kelib chiqqan. Ya'ni mizoj holatingiz qurigan hisobiga mana shu bosh og'riq kelib chiqqan dedilar. Birozdan so'ng men aytdim. Aniqrog'i menga aytdi u kishi, "Men senga bir hab dori beraman. Uni men sen uchun tayyorlab beraman" dedilar. Shundan so'ng u menga bir hab dori tayyorlab berdilar va aytdilarki, buni sen qabul qilgan yotishdan oldin, kechda qabul qilgan dedilar. И он сказал, что она была приготовлена из желтого и черного мирабалана, смолы мастикового дерева и частиц дерева алоэ. Va u kishi aytdiki, ushbu hab dori sariq va qora xalilidan, mastika daraxtining yelimidan va aloe daraxtining bir qismidan olingan dedilar. Aloe daraxti haqida oldin ham aytgandik, bu odatda aroq daraxti, mana misvok olinadigan aroq daraxti ko'proq nazarda tutilgan, mana shunday bir daraxtdan olingan bir bo'lak qismidan u zot tayyorlagan ekanlar. Insomniya это пилюля помогает при лечении головных болей. Va darhaqiqat, shubhasiz ushbu hab dori bosh og'riqlaridan shifo beradi, dori beradi, ya'ni davodir. Что касается слабительных клизм. Bu yerda endi mana bo'shashtiruvchi surgi sifatidagi huqnalar haqida so'z yuritilib boshlandi va ularning tarkibiga kiradi. Yuyuba, kordi, tsvet fialki, senna, semena obeyh sortov dyni, kassiya, vyunok, bura, korichnevyy sakhar, kunjutnoye maslo i svekolnoye listya i myakot. Myakoть. Demak, ushbu surgi sifatidagi dori vositalarga kiradi. Biz aytdik, mana yuyubani sidr daraxti ham degan edik. Bu yerda chilonjida ham nazarda tutilgan bo'lish ehtimoli yuqori. Ushbu chilonjidadan olingan
mahsulotlardan, demak, damlama shaklida olib biz huqna qilish mumkin ekan, qilishimiz mumkin. Bu yerda kordiya bu olichak dedik, gunafsha guli, fialki, svet fialki, senna bu sano, mashhur sano, eng asosiy, demak, ichni qabziyatda bo'shatishtiruvchi mahsulotlardan biri sano hisoblanadi. Semena bo'yi sortov dini ikkala qovunning navlari, bu yerda endi qaysi ikkala deyotganini bilolganimiz yo'q. Demak, asosan mashhur bo'lgan ikkala qovun navi bo'lsa kerak, balki bizdagi yumaloq shakldagi yumshoq qovunlar va uzunchoq tarpedasimon qovunlardir balki. Kassiya xiyor shambar, vyunok pichak, bura, bura deganda bu yerda odatda bir soda nazarda tutilgan bo'ladi. Bura deganda ruslarda ham o'sha soda ham nazarda tutiladi. Biz bilgan oshxona sodasi. Shakar, jigarrangdagi shakar. Bu haqda ham oldinroq aytgan edik. Kunjut moyi va lavlagining barglari va ichidagi mag'zi qismi. Biz bilamiz, mana shu lavlagi darhaqiqat ichni yaxshi yurgizadigan, tozalaydigan mahsulot. Shuning uchun uni ichkariga, demak, qaynatilgan holatini to'g'ralgan holatda mana shu kunjut yog'i aralashtirib ichilsa ham ichkariga, bu ham yaxshi ichni tozalaydi, suradi. Bu yerda esa huqna haqida gap ketmoqda. Demak, huqna qilsa ham bo'lar ekan. Mana shu yerda huqna qismida tugatamiz. Keyingi darsda mana shu huqnaning davomi keltiriladi inshaalloh va buni keyingi darsda qoldiramiz. Bugunga yetadi. Darsimizni qisqa-qisqa qilishga ahd qilgan edik. Mana shu mahsulotlarni o'rganib, o'zlashtirib olsak, albatta, va boshqalarga shuni o'rgatsak, aytib bersak, bu yana ham xotiramizda qolishiga, amaliyotda qo'llashimizga imkoniyat beradi. Buni zamonaviy va dori vositalar bilan, demak, solishtirib qo'llasak juda yaxshi. Bu tabiiy bo'lgan mahsulotlar. Shuning uchun bulardan unumli foydalanishimiz darkor deb bilaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.